Agar bizning mehnatimiz nozgina bo'lsa ham qadrlasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va videoga o'z like'ingizni bosib qo'ying. Zero sizning har bir bosayotgan like'ingiz bizni yana va yana mehnat qilishimizga sababchi bo'ladi. Film boshida Spartalik yosh bolani jasur va yengilmas jangchiga aylanish ko'rsatiladi. Spartada bolalar 7 yoshga to'lishganida onasidan ayrilib yengilmas jangchiga aylanishi uchun sinovlarga jo'natiladi. Oxir-oqibat u navqiron yigit bo'lib zaminiga qaytib keladi. Leonid 40 yoshga to'lganida Fors qiroli Xerxes Spartani taslim bo'lishi uchun elchi jo'natdi. Elchi o'zini spartaliklardan ustun qo'yib, Leonidni rafiqasini ham haqorat qiladi. Shu sabab Leonid uni ulkan chuqurga o'ldirib tashlab yuboradi. Usha kuni tunda Leonid spartaliklarni o'lik mavutlari hisoblangan mahluqlarni yoniga toqqa chiqib, ulardan maslahat oladi. Mahluqlar Leonidga jang qilmasligini maslahat berishdi. Lekin Leonidning g'ururi va jasur yuragi jang sari uni olg'a boshlaydi. Leonid rafiqasi va o'g'li bilan xayrlashib, 300 jangchi bilan Spartani himoya qilish uchun yo'lga otlanishadi. Ular Fors qo'shini tormor etgan joyga yetib kelishadi. Usha onda ularni orqasidan Garbat ismli bukri ta'qib qilib kelardi. U Leonidga sizlar bilan jang qilishimga ruxsat ber deb aytadi. Lekin Leonid uni zaif bo'lganligi sabab o'z qo'shnidan uzoqlashtiradi. Bukri Leonidning gaplaridan g'azablanib ketib yuboradi. Spartaliklar va Fors qo'shinlari bir-birlari bilan qarshi-qarshiga kelishdi. Spartaliklar o'z hududiga Fors qo'shinini o'tkazmaslik uchun ayovsiz jang qilishdi va raqiblarini tog' ustidan pastga itarib tashlashdi. Usha onda ularga yaqinlashishni imkonini topa olmagan Fors qo'shini uzoqdan kamonlar yordamida o'q uzishadi. Lekin nayzalar Leonid qo'shinining himoya tizimini yorib o'tolmadi. Shundan keyin shaxsan Xerxesni o'zi Leonid bilan uchrashgani keladi. U Leonidga agar menga tiz cho'ksang, seni dunyoga hukmdor qilaman deb va'da qiladi. Lekin Leonid unga rad javobini berdi. Shunda g'azablangan Xerxes ulkan maxluqli va fillar bilan to'lib toshgan qo'shnini jangga tashlaydi. Shunga qaramay mart spartaliklar Fors qo'shinini yana bir bor mag'lub etishadi va o'z uylari tomon ularni o'tkazishmadi. Xerxes mag'lubiyatdan g'azabda edi. Usha onda bukri Garbon o'z mamlakatiga xiyonat qilib, spartaliklarni aylanib o'tish yo'lini ko'rsatadi. Buning evaziga Fors shohi bukriga boylik va ayollar berdi. Bu vaqtda Leonidning rafiqasi o'z erini qo'llab-quvvatlash uchun yig'ilish o'tkazadi. Lekin yig'ilish a'zolari ayol kishini fikriga qo'shilishmaydi. Yig'ilish kengashining boshlig'i Leonidni rafiqasiga agar men bilan bir kecha bo'lsang, seni qo'llab-quvvatlayman deb aytadi. Shu sabab u o'zini yovuz odamga bag'ishida etdi. Ertasi kuni bukri spartaliklarni orqasidan Fors askarlarini boshlab keladi. Spartaliklar o'rab olingandi. Ular mardonavor jang qilishadi, lekin Fors qo'shinining son-sanoqsiz askarlari ularni qirib tashlaydi. Shunga qaramay Leonid o'zini mabut deb biladigan Xerxesni nayza bilan jarohatlab, mabut emasligini dunyoga isbotlab, kamon o'qlarini yomg'irida qolib ketadi va halok bo'ladi. Do'stlar, bu film ajoyib grafikalarga boy. Agar filmni to'liq holdagisini ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentlar qismidagi silk orqali Telegram kanalimizga kiring va filmni to'liq holda o'sha yerda tomosha qiling.